Assalomu alaykum, qizlarjonlar. Chiroyli myulisa bola oldik. Go'zalligini qaranglar, nafis tilla rangida, yumshoqqina кожа. Uchlarini qaranglar, barmoqlarimiz qisilmaydi. Каблучок larni qaranglar. Bu chiroyli variantni kundalikka ham, нарядkaga ham kiyib yurasizlar, hamma narsaga tushar ekan. Примерка qilib ko'rdik, judayam nafis kumush. Qaranglar, qanaqa chiroyli kumushini, judayam oyoqda chiroyli turadi. Ochiq variantini go'zalligini qaranglar, шлёпка ni chiroyli toshlari bilan, подъём ida platina rangi и nafis kumush. Qaranglar, kumush rangi judayam chiroyli. Bu balerina myulilarimiz go'zalligini kuzatamiz. Подъём ida, бантик ida резиночка, любой подъём ga tushib ketaveradi. Каблук kiyolmaydiganlar, bu variant sizlar uchun. Нежный ligini kuzatamiz, каблучок larini chiroyli oppoq rangida. Bu go'zal variantimiz ikkita rangda, kumush bilan bronza. Qaranglar, qanaqa chiroyli variant, полный ushlab turadi oyog'imizni, barmog'imiz qisilmaydi. Judayam chiroyli variant, butik ruraj, eng go'zal variantlar.